To'g'rimi o'rtoqlar? Fikr bo'linib bo'lmasligi kerak. Masalan, bo'ladi-yu, eshik taqillab qolarmikin desa, haligindaqa o'ynaladi-yu o'yin. Ham shunga o'xshagan narsa-da. Endi eshik taqillasa, kimdir deb dash o'ynaverasiz gapirib. Kimdir hozir deb dash o'ynaverasiz. Shularda shunaqami, eshik taqillasa bemalol o'ynaverasizlarmi? Kelavering deb-a? Mayda o'tirib turing deb-a? Bo'p qoldik hozir deb-a? Nechinchi raund desa, hozir Mabodo qozonga chiqqan bo'lsa, shunday o'ynayotgan yeringizdan turib, asha ahvolda borib qozonni olib berib-a? Qo'shni ham to'g'ri tushunadi. Ha, o'ynayotdinglarmi deb-a? O ustingizga biror narsa tashlab olmabsizda ham demaydi. Adamlar. Ya telefon bilan boramizmi?